Erta tongdan yangragan karnay surnay sadolari ostida Chirchiq shahar aholisi ham Navro'z sayligi istirohat bog'ida jam bo'lishdi. Bayramona bezatilgan bog' yosh va keksalar, turli millat vakillari, mehmonlar bilan gavjum bo'ldi. Ayniqsa, jajji bolajonlarning quvonchi cheksiz. Hududdagi attraksionlar, o'yin maydonlari ularning ixtiyoriga berildi. Navro'z munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda o'tgan davr mobaynida hududdagi o'zgarishlar, olib borilayotgan bunyodkorlik ishlari, yoshlarning ta'lim-tarbiya olishlari, aholini ijtimoiy himoya qilishga qaratilgan e'tibor xususida so'z bordi. San'at ustalari 5ta tashabbus doirasida tashkil qilingan to'garaklarga qamrab olingan iqtidorli yoshlar ijrosida yangragan kuy-qo'shiqlar, raqslar barchaning ko'ngliga bahoriy iliqlik kiritdi. Bog'da har bir mahalla fuqarolari yig'ini, korxona va tashkilotlar uchun alohida joylar ajratildi. Doshqozonlarda sumalak qaynatilib, mehmonlarga tarqatildi. Folklor jamoalari, havaskorlar ijrosida ashulla, o'lanlar, laparlar aytildi. Sumalak tayyorlab, ayollarimiz hammamiz birgalikda bayramni uyushtirib, o'ynab kulib, ish davrlarini olib boryapmiz. Mana bugun kechasi sumalakni solib, ertalabgacha ayollarimiz uxlamasdan el yurtimizni tinchligini, prezidentimizni sog'lig'ini biladik. Sumalakimizdan kelgan mehmonlarning hammasiga tarqatildi. Maza qilib qo'shiqlar aytib, laparlar aytib, bayramlarni o'tkazyapmiz. Shaharda o'nlab millat vakillari bir oiladagi jam bo'lib, ahil va inoq istiqomat qilib kelishyapti. Ular alohida joylarda, o'tovlarda mehmonlar uchun milliy taomlari, pishiriqlari bilan dasturxon tuzatishdi. Folklor jamoalari, yoshlar ishtirokidagi ijodiy guruhlar tomonidan kuy-qo'shiqlar ijro etildi. Otovlarni qurib, qimizlarni, qimirlanlarni qurib, beshbarmoq sirab mehmonlarni kutib olyapmiz. Bayram yuqori darajada o'tyapti. O'zimizni haligi milliy mana ansambllarimiz bor, shularni olib kelganmiz. Allohga ming qadar shukr, mamlakatimiz tinch, hammasi yaxshi. Chirchiq shahrida 25 mingdan ziyod qozoqlar yashaydi. Hammasi keldi, mashta yuribdi, hammasi xursand. Hamma millatlar bilan tinch tatuv yashayapmiz. Bitta mana tojik markazlari bor, qirg'iz markazlari bor, rus markazlari bor. Hammamiz bir-birimizni shunaqa tadbirlarga chaqirib, hamma tadbirlarda birga yuribmiz. Dunyoda nimalar bo'lyapti, o'zlari ko'ryapsizlar. Bizda qanday mana O'zbekistonda hammasi ashula aytib, hammasi xursand bo'lib yuribdi. Allohga ming qadar shukr. Buning hammasi hurmatli prezidentimizni uzoqni ko'rib biladigan oqilona siyosatda bo'lyapti.
Bayram saylida hunarmand uyushmasining Chirchiq shahar bo'limi hunarmandlar ko'rgazmasini tashkil etdi. Namoyish qilingan qo'l mehnati, hunarmandchilik mahsulotlarining asosiy qismi yoshlar tomonidan tayyorlangani, sohada ustoz-shogird an'anasi davom ettirilayotgani ta'kidlandi. Shu kuni 30 dan ziyod hunarmandlar ishtirokida Men Qo'qonga boraman ko'rik-tanlovining Chirchiq shahar bosqichi o'tkazildi. Chirchiq shahrida 100'dan ortı hunarmand faoliyat yurtadı, 50'den aşığını ayollar təşkil etadı. Şu cümleden yaşlar ham var. Hunarmandlarımız arasında yağaç uymakarlıgı, tükülçilik, keşteçilik, milli oyuncaklar, kuğurçaklar, yönelişi boyunca faaliyet yurtdaki üç hunarmandlar var. Bu kurikdanlı oldu. 30 nəfardan artıq hunarmandlar katlaşmaqdı. Qalib bo'lgan 3 nəfar hunarmandımız Qo'qon şahrida bo'lib o'tadigan xalqaro hunarmandchilik festivalida ishtirok etishga muvaffaq bo'lishadi. Bayram qatnashchilarini, ayniqsa yoshlarni hunarmandchilik mahsulotlariga qiziqishlari juda ham katta, ayniqsa shu yog'och uymakorligi, band bo'lmagan yoshlarni, ayollar daftariga kiritilgan ayollarni milliy taqinchoq yo'nalishi bo'yicha o'qitib ularga hunar o'rgatdik ustoz-shogird tamoyili asosida. Bun ham aynan yoshlarimiz hunarmandchilik sohasiga qiziqishi bo'lgani uchun kelib shogird tushish niyatida bizga murojaat qilishdi. Hunarmandlarimiz o'z maslahatlarini berib, ularni shogirdga olish istagini bildirishdi. Bayram saylida yoshlar ishtirokida turli xil sport o'yinlari, sektorlar, mahalla fuqarolar yig'inlari kesimida milliy taomlar pishirish musobaqalari tashkil qilindi. Xususan 4 sektor hududidagi mahallalarning yoshlar yetakchilari osh tayyorlash bo'yicha o'zaro bellashdi. Musobaqa Hakamlar hay'ati tomonidan kuzatib borildi, uning g'olib va sovrindorlari aniqlandi. Chirchiq shahar yoshlari faol ishtirok etdi. 44 ta mahallada yoshlar yetakchilari o'rtasida osh musobaqalari tashkillashtirildi. Undan tashqari, demak, sport musobaqalari ham tashkillashtirildi. San'at yo'nalishida qiziqadigan yoshlarimiz ham, demak, mana sahnalarimizni o'z chiqishlarini namoyon etmoqda. Ko'tarinki ruhda mana bayramimiz tadbirlari davom etmoqda. Osh pishirish musobaqamiz yakuniy bosqichiga keldi. Hamma tayyorgarlik ko'ryapti. Maxsus komissiyalarimiz tomonidan oshlar o'sha kim g'olibligi aniqlab beriladi. Musobaqa yakunida 4 sektor rahbari tomonidan musobaqa g'oliblari taqdirlanadi. Bayram tadbirini namunali tashkil etishda unga aholining barcha qatlamlarini, jumladan ehtiyojmand oilalar vakillari, uyushmagan yoshlarni jalb qilishda, mahallalardagi hokim yordamchilari va yoshlar yetakchilari faollik ko'rsatishdi. 4 sektor rahbarlari boshchiligida 44 ta hokim yordamchilari, 44 ta yoshlar yetakchilari bilan birgalikda hamma o'z hududidan faol faxriylarimizni olib chiqib, faol yoshlarni olib chiqib, to'rt to'g'rilarni o'tkazib, osh tarqatib, mana har xil sumalak xonimlarni tarqatyapmiz. Hammamiz bayramda qatnashyapmiz. Voqqadar mahallasidan hozir 100'dan ortiq mahalla faollarimiz, yoshlarimiz, aziz ayollarimiz qatnashyapti. Bayram taomlari tarqatilib, mana hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari bilan birgalikda faol taomlarni tarqatishda davom etyapmiz. Bayramda keksa avlod vakillari, otaxon va onaxonlar, mahalla faollari, kam ta'minlangan oilalar vakillariga alohida ehtirom ko'rsatildi. Hozirlangan joylarga dasturxon tuzatilib, bahoriy taomlar, sumalak, ko'k somsa, turli xil shirinliklar, osh tortildi. Bunday hurmat va ehtiromdan nuroniylarning, onaxonlarning ko'ngli ko'tarildi. Yurtimizga tinchlik va xotirjamlik tilab duoga qo'l ochishdi. Shahrimizda Navruz bayrami, hammamizning kayfiyatimiz zo'r. Chunki bugun mana shahrimiz juda chiroyli bo'lib, bahor kayfiyatdamiz. Hammamiz keksalar juda yaxshi e'zozlashyapti. Ming rahmat. Mana to'kin dastoxon ustida o'tiribmiz. Mana oshlar keldi. Hozir oshlarni yeb baho qo'yamiz qariyalar. Sumaraklar keldi, xalimlar keldi. Hamma milliy taomlarni tatib ko'rdik. Ming rahmat yoshlarimizga. Mana shunaqa chiroyli dastoxon solib bizni kutganing uchun. Chirchiq shahrimizda 44 ta mahallada 162 mingdan ziyod fuqarolar istiqomat qiladi. 44 ta mahallamiz 44 ta joy ajratilgan ularga. Milliy o'yinlar, milliy taomlar, sumalak bazmlari, xalim, osh bilan ishtirok etdi. Pandemiya davrida Navroz bayramlari nishonlanmadi, lekin bugungi Navrozda aholimizni xalq sayllarini sog'inganligi, bunaqa milliy bayramlarimizni sog'inganligi shunday ko'rinib turibdi. Ikkita sahna o'rnatilgan 44 ta mahallamizda bugun kungacha 10 ming tubdan ziyod daraxtlar ekildi. Bu turli mevali daraxtlar, manzarali daraxtlar Bu jarayon davom etadi. Alohida yoshlar yetakchilari bilan birgalikda mahalladagi nuroniylarimiz obodonlashtirish ishlarida, daraxt ekish ishlarida ham faol ishtirok etishyapti. Bundan keyingi bayramlar har bitta mahallada 44 ta mahalla kesimida davom etadi.
Navro'z sayli kechga qadar davom etdi. Undagi sarguzashtlar ishtirokchilarning xotirasida uzoq vaqt saqlanib qoladigan bo'ldi. Qayd etilganidek, endilikda bu shodiyona shaharning har bir mahallasi kesimida davom etadi. Tadbirlar yashil yillik umummilliy loyihasiga ulanib ketadi. Albatta, tinch va osuda davlatda mana shunday bayramlar go'zal o'tadi.